Bunaqa состояния dagi LX 570 ni har doim ham ko'ravermaysiz. Sababi 2019 yil, bor yo'g'i 48 769 kilometr yurgan mashina. Holatini qarang, tinuvligini qarang. Mana bularni qarang, ko'ryapsizmi? Mana bittacha knopkalarni ko'pligidan boru boshim jingalak bo'lib qoldi. Off road rejim, undan tashqari ikkitalik, to'rttalik qilib olasiz, ikkita ведущий yoki to'rtta ведущий qilib olsangiz bo'ladi. Пневмоподвеска ni ko'tarib tushirasiz. Hop, to'rttala o'rindiqda isitish, sovutish tizimi, judayam rejimlari ko'p. Mana buni qarang, o'tirib qo'lingizga qulayligini qarang. Mana bu shundoq bemalol o'zizga kerakli narsani shundoq boshqaraverasiz. Bo'ldi, teparoqdan chiqsin degan bo'lsa, shundoq orqaga bosasiz, gap yo'qmi? Audio sistemasi Mark Levinson. Hop, o'rindiqni ko'ryapsiz, man sizga yaqinlashtirib ko'rsataman, ko'ryapsiz holatini, judayam tinuq. Mana bunaqa joylari yedirilib ketadi.